Assalomu alaykum asalarchi do'stlar. Mana poytaxtdagi arilarimiz ham anchagina asal yig'ishni boshlab yuborishgan. Buni tepasidan ko'rib aytishim mumkin. Ramkalarni ko'tarib ko'rishyapmiz. Buni oqartirib ishlashni boshlashgan уже. Ko'rishlaring mumkin. Oqartirib ishlashni boshlashgan. Juda ajoyib holatda ishlashyapti. Mana bu yerda ham kecha ochib qaraganimda shu qora ramka edi, mana tepasini уже mana tomonlarni oqartirib bo'libdi. Toshkentda endi paxta yo'q, boshqa yo'q. Nimadan olib kelishyapti bilmayman. To'g'risi gap. Balki zapravkadan, gaz zapravkalardan olib kelishyapgandir. Albatta bu hazil. Mana shu holatda ishlab yotishibdi. Kimda qanaqa yana do'stlar, kimlarni arisi nimalardan olib kelyapti, kommentariyada yozinglar. Kichkina oilalarda ham mana o'rganuvchilar uchun aytaman do'stlar. Yangi arichilar uchun, chunki men o'zim ham yangi arichiman. 2 yildan beri mana o'zimiz tajriba qilib nima qilsa nima bo'ladi ko'rib yuribmiz. Men shu qarorga keldimki, katta arichilar arini zich usha desa, deb bo'lib tashaverardim. Arini iloji boricha deb bo'lavermaslik kerak ekan. Mana bu ariya masalan bo'lingan, lekin tez ko'payadigan ari bo'lgani uchun yana o'ziga kelib olgan bu. 9 ramka atvodga olingan mana shu aridan. Shunda ham baribir mana 10 ta ramkada o'tiribdi, ishlashi ham zo'r. Ko'pchilik aytadi, kardavan matka yaxshi ishlamaydi. Bolaga ishlaydi-yu, lekin asal olib kelmaydi deyshadi. Yo'q, unaqa bo'lmadi. Mana zakon asalni ham olib kelib yotibdi, bolaga ham zo'r ishlagan. Endi arini turida farqi yo'q ekan, to'g'risi gap. U kardavan matka bo'lib turib ham yaxshi ishlashi mumkin ekan. Kardavan matka bo'lib turib ham yaxshi ishlashi mumkin ekan yoki bu o'tgan boshqa karpat yoki karnika bo'lsa ham yaxshi ishlamasligi mumkin ekan do'stlar. Keyin mana shu oilani 10 ta ramka turuvdi. Mana shu oila 10 ta ramkada turuvdi do'stlar. 5 ta ramkasini olib tashladim. Mana endi zichlashdi. Endi xudo xolisa bu ham asalga ishlaydi. Erta bahordan beri ana shu oilaga 2 tami 3 ta rasplot berganman. Shunda ham mana 5 ta ramkada. Bu ja unaqa ko'payib ketalmadi. Bu karnika turi sal ayyorroq chiqdi. Karnika bo'lib turib ham ayyor bo'lishi mumkin ekan. Mana bunisini ko'rdik. Mana bir oilamizda bu ham karnika. O'tgan yili juda zo'r ishlagan oilamiz, eng zo'r ishlagan desak ham bo'laveradi. Bundan ham 3 ramkami, 4 ramka yo'q, 4 ramka emas, 5 ramka atvodga olingan ekan. 10 tada turgandi mana. 10 tada turgandi. Mana shu 2 tasini olib to'siqni bu yoniga o'tkazib qo'ydim, bo'shatib. Arisini bu tomonga qoqib yubordim. Hozir mana bu yerda bu 2 ta ramkada ari yo'q. Lekin bu tomonda mana zichlashdi. Endi ishlashini ko'ramiz. Xudo xolasa 7 ta ramkada zich bo'ldi. Shunaqa qilib arini qancha zich ushlansa asalga ishlashi shuncha yaxshi bo'lar ekan.
chunki nimaga desangiz, mana bu nukleus yashigimda 3 ramkadan ari bor. Har bitta xonasida 3 ramkadan ari bor. Bu 3 ramkalik arilar qisilganini hisobiga mana ikki tomoniga ham chiqarib tashlashgan. O'zi 3 ramka, lekin asalga ishlab mana yopib ham tashlashgan. Ko'rgan bo'lsa, ko'rinayotgan bo'lsa. Mana shu tepasidan bir 10 sm joyini pechatlab ham qo'yishgan. Xullas, arini o'ta zich ushlash kerak ekan. Endi bu yildan keyinga xudo xolasa shunaqangi qilib zich ushlashga harakat qilamiz. Nasib bo'lsa. Salomat bo'lasizlar, like bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar.